Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Diyorani kuch bilan ko'ylagimdan tortishidan ko'ylagimni ushlab turgan ikki yelkamdagi tasma uzilib ketdi. Ustimdan tushib ketayotgan ko'ylakni zo'rg'a qo'llarim bilan ushlab qoldim. Ortiq o'zimni himoya qila olmadim. Himoyalanishdan ko'ra or-nomus ustunlik qildi. Ustimdagi libosni akalarimni oldida yechilib ketishini xohlamadim. Diyora bor kuchi bilan urar, go'yo shunday qilsa qalbidagi alam taskin topgandek bo'lardi go'yo. O'z g'azabidan o'zligini, kimligini unutib qo'ygandi. Men esa aynan shuni xohlagandim. Tanamda og'riq qanchalik kuchli bo'lmasin, g'olibligim uchun tishimni tishimga bosib chidardim. Ruslan akam Diyorani belidan ushlab ko'targancha chetga tortar, Diyora esa changallab olgan sochlarimdan uni nozik barmoqlarini ajratmasdi. Nozim akam esa bor kuchi bilan Diyorani qo'llardan sochlarimni xalos qilishga va berayotgan zarbalarga o'z ko'ksini tutishga harakat qilardi. Nihoyat, Nozim akam sochlarimni uni nozik barmoqlardan ajratdi. Ruslan akam Diyorani chetroqqa oldi, lekin Diyora to'xtamadi. Bor kuchi bilan men tomonga tarmasha boshladi. Ko'ziga hatto akam ham ko'rinmay qoldi. Akamini o'ziga keltirish uchun yuziga tarsaki tushirishdan boshqa chorasi qolmadi. Diyora tarsaki zarbidan yerga yiqildi. Jinursan. Diyora nimalar qilyapsan? Akam Diyoraga o'shqirdi. Diyora nozik barmoqlari bilan tarsaki tushgan yuzini ushladi. Qizargan ko'zlarini ostidan nafrat uchqunlari ko'rindi. Bu gapni men aytishim kerak, Ruslan aka. Nimalar qilyapsiz? Yig'idan bo'g'ilgan ovozini balandlatdi. Shu tagi bas fohisha sabab menga qo'l ko'taryapsizmi? O'zing majbur qilding. Ahvolingga qara. Ko'chadagi janjalkash ayollardan farqing qolmagan. Sochlari to'zg'igan, tagidan qora ich kiyim va ustidan oq xalat kiyib olgan Diyorani ahvoliga ishora qildi. Diyora o'rnidan yaralangan odamdek zo'rg'a turdi. Ruslan akamga alam bilan qaradi. Yoqmay qoldimmi? Yoki siz uchun eskirdimmi? Keyin menga ishora qildi. Agar mana shu fohisha sabab yoqmayotgan bo'lsam, ichganmisan? Akam tutaqib ketdi birdan. Akam negadir ichgan ayollarni avvaldan yoqtirmasdi. Diyora esa alamidan ichgani aniq, yoqsa bunaqa harakatlar uchun matonati yetmasdi. Ha, ichdim. Nima qila olasiz endi? Ana bu fohisha, Diyora yana nimadir demoqchi bo'ldi, lekin davom eta olmadi. Ruslan akam majburlab ko'targancha xonasiga olib ketdi. Aka chin so'zim, meni bunaqa niyatim yo'q edi. O'pkamni bosa olmay yig'layotgan odamdek tutardim o'zimni. Diyora xonimni o'zi bormayman deb aytdi, shunga sizga ishonaman. Ruslan akam qo'lini yelkamga qo'ydi. Akamni qo'lini taftidan kuch olgandek bo'ldim, lekin baribir og'riqlar to'xtamadi. Terimda chidab bo'lmas oxirgi darajadagi og'riq. 2 kun davomida Diyora menga qarshi nimadir qilishini o'ylab dori olmagandim. Nihoyat bugun Diyorani zarbalari ta'siridan og'riq so'nggi nuqtasigacha yetdi. Men esa og'riq dastidangina ko'z yosh to'kardim. Diyora hozir mast, shunga nima qilayotganini bilmaydi. Ertaga o'ziga kelishi bilan qilgan ishdan afsuslanadi. Nozim akam ham meni tinchlantirishga tushdi. Men sizlarga muammo tug'dirishni xohlamayman, yaxshisi ketaman. Diyora bugungi ishimni javobsiz qoldirmasligi aniq. Undan javob zarbasi kelguncha bu yerdan ketishim kerak. Agar ertaga ham dori olmasam, o'lib qolishim aniq. Yo'q, shartmas. Diyora allaqachon o'z xatosini angladi. Yo'q aka, men sizlardan yomon xotira qolishini xohlamayman. Bu birinchisi emas. Diyora xonim hech qachon meni yoqtirib qola olmaydi. Yo'q, Diyora ertagayoq sendan uzr so'raydi. U senga ko'nikishi kerak. Ko'z yoshlarimni artdim, faqat yolg'onga ishonadigan ikki akamga qaradim. Judayam ko'p yutuqlarga erishgan ikki akamning yagona muammosi rost bilan yolg'onni ajrata olmasligida. Men esa Diyoradek ularni bu kamchiligidan foydalanardim. Bilaman, hozir qilayotgan ishim gunoh, lekin Diyorani yengish uchun yolg'ondan foydalanishim kerak. Ruslan akam yarim soatcha mendan uzr so'rab tinchlantirgan bo'ldi-yu, keyin Diyora bilan gaplashgani xonasiga qamalib olgan Diyorani yoniga ketdi.
Nazım akam esa yonimda qoldi. Bilaman, siz ham men haqimda diyoradek o'ylayapsiz. Ammo men unaqa qizlardan emasman. Hech qachon hayolimda sizlarga nisbatan qanaqadir reja bo'lmagan. Sizlar menga yaxshilik qilgan insonsizlar. Sizlar tufayli shu kungacha yetdim. Meni maqsadim bitta. Bu ham bo'lsa sizlarni yaxshiliklaringizni qaytarish. Rosta o'zimni oqlashdan charchadim. Har qancha o'zimni oqlamay, sizlarni men haqimdagi fikrlaringiz istalgan daqiqada o'zgarib qolishi mumkin. Akam yonimga o'tirdi-yu, ohista qo'lini Diyorani tarsakisi zarbidan hali ham og'riyotgan yuzimga bosdi. Og'riyaptimi? Mehr bilan so'radi. Nozim akamni menga qorong'u bo'lgan bir hislati bor. U hamisha mendagi og'riqlarni his qila oladi. Ha, yosh bolalardek yig'lab javob berdim. Og'riq qoldiruvchi oldingmi? Yo'q. Nega? Uxlab qolishdan qo'rqaman. Dorilaring qayerda? Javonda. Lekin bugun ola olmayman. Diyora xonim jahl ustida nimadir qilishi mumkin. Men esa dori ta'sirida himoyasiz bo'laman. Akam o'rnidan turib, javondan dorilarni olib yonimga qo'ydi. Qo'rqma, men yoningda bo'laman. Dorini shpirisga tortdi. Uyg'ongunimgacha hech qayerga ketmaysizmi? Umid bilan qaradim. Ketmayman. Va'da berasizmi? Va'da beraman. Ishonqiramay bilagimni uzatdim. Tomirimdagi dori tanamga yoyilgani sari tanamni charchoq va uyqu bosdi. Ohista boshimni yostiqqa qo'ydim. Ko'zimni tushga yaqin o'z yotog'imda ochdim. Xayrli tong. Akamni ovozini eshitishim bilan seskanib ketdim. Ko'zguni yonidagi stulda o'tirgan akamni ko'rdim. Qachondan beri bu yerdasiz? Kechadan beri. Ketmadingizmi? Yo'q. Rahmat. Uyalibroq shivirladim. Nonushtani qayerda qilamiz? Bilmadim. Yarim soatda pastga tush. Men zo'r joyni bilaman. Xo'p. Akam xonamdan chiqib ketdi. Qo'limga qo'l telefonimni olib opamga, Diyorani qizlik familiyasini va tarbiyalangan bolalar uyini raqamini jo'natib yubordim. Hov opa, tinimsiz qo'ng'iroq qilayotgan odamga javob berdim. Nega buncha ko'tarishing qiyin? Akam yonimda edi. Men sendan xavotir olib o'tiribman. Menda hammasi yaxshi opa, xavotir olmang. Iloyim shunday bo'lsin. Qachon qaytasan? Bilmadim. Tezroq qayt iltimos. Seni o'ylab ado bo'lyapman. Bir daqiqa telefoningni ko'tarmasang, senga biror narsa bo'ldimikan deb o'ylab qolaman. Menda hammasi yaxshi opa, akalarim yonimda, xavotir olmang. Men ularga ishonmayman. Qo'rqmang. Diyorani adabini berib qo'ydim. Endi menga hech narsa qila olmaydi. Baribir ehtiyot bo'l. Xo'p, opa, aytgancha bolalar uyi haqida surishtirdingizmi? Internetdan shu bolalar uyida o'tgan 10 yil davomida tarbiyalangan bir qizni topdim. Javob yozishini kutyapman. Yaxshi, opa. O'zing nima qilyapsan? Nozim akam bilan birgaman. Vau, qayerda? Restoranda nonushta qilyapmiz. Zo'r-ku. Opa, ikkilanib gap boshladim. Xato qilishdan qo'rqyapman. Nega? Nozim akam bilan munosabatimiz chegaradan chiqib ketayotgandek. Men seni ogohlantirgandim. Gap Nozim akamda emas, menda. Ochiqroq gapiraver. Men unga bog'lanib qolayotgandekman. Bu hammasi vaqtinchalik, singlim. U yoningda shunga shunaqa ko'rinyapti. Hammasi o'z iziga tushadi. Hali ko'rasan. Uni unutib ham yuborasan. Umid qilaman. O'zingga ehtiyot bo'l. Xo'p, opa, siz ham. Xo'p. Telefonimni o'chirdim. Opamning gapida jon bor, bu vaqtinchalik. Haqiqatni isbotlashim bilan bari o'z iziga tushadi. Nozim akam yana avvalgidek akam bo'lib qoladi. Buncha qop ketding. Yoniga kelib o'tirishim bilan so'roqqa tutdi. Dugonam bilan gaplashdim. Seni dugonalaring ham bormi? Albatta. Yaxshi. Ovqatingni tugat. Bugun ko'proq yo'l yuramiz. Qayerga boramiz? Registonga. Biror marta borganmisan? Yo'q. Yaxshi. Kun davomida birga aylandik. Do'konlar, ziyoratgohlar, tarixiy qasrlar. Go'yo ertaklar olamiga tushib qolgandek his qilardim o'zimni. Yonimda esa o'zimga yaqin bo'lgan inson. Nozim akamni avvallari hamisha akamdek ko'rardim. Ba'zan Ruslan akamga aytishga jur'at qila olmagan gaplarimga unga aytardim. Yosh bolalardek do'st edik.
Bir-birimizni hamisha jig'imizga tegardik. Keyin esa yana hech narsa bo'lmagandek gaplashda davom etardik. Endi esa nimadir o'zgargandek. Go'yo unga nisbatan avvaldan qalbimda qanaqadir tuyg'u bo'lganu, men tan olmaganman. Hozir esa alanga olayotgandek. Yoki bu men kecha olgan dorimning tarkibidagi og'u ta'siri. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, qalbimdagi hislarni hozircha qalbim tubiga ko'mishim kerak. Haqiqat oshkor bo'lgandan keyingina o'zim uchun nimadir qila olaman. Hozir esa faqat va faqat haqiqatni oshkor qilish haqida o'ylashim kerak. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.